Assalomu vatandoshlar. Mana bugun Toshkent Zaxir vokzalimizdan Primoy Sadar Saratov aviayo'nalishi bo'yicha avtobuslarimiz yo'l ketmoqda. Avtobuslarimiz sharoitlari zaryadga qilish uskunalari bor, konditsionerlari bor. Ularning 30 kilogacha olib kelaverasizlar. Avtobus kassasi 9-10 kassalar yuravasizlar. Primoy Abu Sahiy yangi masjidda oldi. Kassalarning o'zi ustularlarimiz bor. Bemalol chiqib yo'llarda o'tirib o'tirsalar bo'ladi. Barcha qulayliklar bor. Shunga shunaqa avtobus xizmatlari kerak bo'lsa bemalol yechiladi. Telefon qilib anotani kassalarni bo'laveradi. Abu Sahiy vokzalida